Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda bugun 22 may dollar yig'ib qo'yganlar barcha ogoh bo'lsin. Bunaqasi bo'lmagan. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini erinmasdan bosib qo'yishni unutmang. Barcha dollar yig'ib qo'yganlarga videorolik yetib borsin. Like bosing, o'z hissangizni qo'shing. Diqqat qiling, Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 22 may kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 21.16 so'mga ko'tarilib, 12708 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.51 so'mga ko'tarilib, 140.54 tiyin bo'ldi.